Xotin olsang, eng avvalo sal o'zingni bosib ol. Nima qilish kerakligini man aytayin, yozib ol. Xotin olsang, bo'lmasin hech kamchiligi, xatosi. Hech bo'lmasa Kamaz prinsipni qo'shib bersin dadasi. Xotin olsang, parvo qilma uyi yaqin uzog'iga. Muhimi, qiz o'xshamasin ammamni buzog'iga. Xotin olsang, turkman qizdan to'y qilasan 3 kuncha, tong ham otib qoladi u ko'ylagini yechguncha. Xotin olsang negr qizdan soch silab soch o'rmaysan, eng yomoni, xotiningni свет o'chsa ko'rmaysan. Xotin olsang qozoq qizdan olib qochdim deb quvonma. Olib qochish hech gap emas, eltib qo'yish muammo. Xotin olsang, o'zbekdan ol, на негр, на кудряшка. Uzun sochi qulay uni ichsang tortib sudrashga. Xotin olsang, o'zbekdan ol, mahkam yopish o'shanga. Ana senga chin xotinu, mana senga go'shanka. Kelin kuyovga baxt, tillolardan taxt, ko'payishga vaqt. Yana keyinlarda Hasan Husanlarni naqdilab, beshik to'ylarga Alloh muyassar qilsin.